Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan Buxoro viloyatida jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, tuman va shahar sektorlar faoliyati natijadorligi, davlat dasturining bajarilishini ta'minlash, shuningdek viloyatda savdo-iqtisodiy, madaniy-ma'rifiy, ta'lim, sog'liqni saqlash yo'nalishlarida olib borilayotgan ishlar bilan tanishish maqsadida bosh prokuror o'rinbosari hamda ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi respublika idoralararo ishchi guruhi Buxoro viloyatida o'z o'rganishlarini o'tkazdi. O'rganishlarning dastlabki kunida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat hokimligi faollari zalida, hokim o'rinbosarlari, huquqni muhofaza qiluvchi va boshqa mutasaddi idoralar mas'ul rahbarlari ishtirokida ish reja yuzasidan yo'riqnoma yig'ilishini o'tkazishdi. Bunda ishchi guruhning yo'nalishlari bo'yicha mas'ullari belgilanib, ularga vazifalar tushuntirib o'tildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Buxoro akademik litseyida bo'lgan mas'ullar, litseyda o'quvchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, jumladan o'quv sinflari, yotoqxona, oshxona va sport maydonining holatini o'rganishdi. Bundan tashqari akademik litsey qoshida ochilgan Buxoro viloyati ichki ishlar organlarining jasorat tarixiy muzeyi hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi malaka oshirish instituti Buxoro filiali faoliyati bilan ham yaqindan tanishildi. Akademik litsey hamda malaka oshirish institutining Buxoro filialida mavjud muammolar va ularni bartaraf etish yuzasidan bir qator taklif hamda tavsiyalar berildi. Respublika ishchi guruhining navbatdagi o'rganishlari viloyatning eng olis hududlaridan biri hisoblangan Qorolbozor tumanida davom etdi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan Imom Buxoriy mahallasiga xizmat ko'rsatuvchi huquq-tartibot maskani faoliyati o'rganildi. Bu yerda Qorolbozor tumanini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi muammolarini tizimli hal etish, jamoat xavfsizligini ta'minlash va kriminogen vaziyatga ta'sir etuvchi ijtimoiy-maishiy muammolarni bartaraf etish borasida sektor rahbarlari tomonidan olib borilgan ishlar yuzasidan ularning axborotlari tinglandi. Tuman hokim va uning birinchi o'rinbosari tomonidan mavjud ish o'rinlari va tumanni joriy 2022-yilda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha dastur taqdimoti o'tkazilib, hudud ko'rsatkichlari muhokama qilindi. Shuningdek, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini har tomonlama qo'llab-quvvatlashga doir amalga oshirilayotgan ishlar hamda kelgusidagi chora-tadbirlar yuzasidan so'z yuritildi. Tumanda jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi kurashishga doir olib borilayotgan ishlar to'g'risida tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining hisoboti ham eshitildi. Navbatdagi manzil Kogon shahri. 2 sektor shtabida bo'lib o'tgan tadbirda viloyat 2 sektor tomonidan temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi bilan olib borilayotgan ishlar yaqindan tanishildi. Ishchi guruh a'zolarining o'rganishlari Buxoro shahridagi avtomoto havaskorlar ko'ngilli jamiyatda davom etdi. Bu yerda haydovchilikka tayyorlash, o'quv jarayonlari, elektron davomat tizimi, nazariy hamda amaliy mashg'ulotlarni olib borish tartibi, tizimga kiritilayotgan innovatsion texnologiyalar va ularning afzalliklari ko'zdan kechirildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, avtomobil yo'llari va transport boshqarmalari boshliqlari hamda avtomaktab direktorining hisobotlari tinglanib, viloyatda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l infratuzilmasini yaxshilash, kuch va vositalar taqsimotiga doir kelgusidagi chora-tadbirlar ko'rib chiqildi. Birinchi kunning so'nggi manzili viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi bo'ldi. Boshqarmada aholi va rahbarlar tarkibini tayyorlash markazi faoliyati o'rganildi. Favqulodda holat sodir bo'lganda tegishli tashkilotlarning birgalikdagi vazifalari yuzasidan taqdimot ham ko'rib chiqildi. Bunday holatlarda harakatlanuvchi texnika va maxsus vositalar ko'zdan kechirildi. Mavjud muammolarga yechim izlandi. Ishchi guruh a'zolari ikkinchi kunda viloyatda jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari ro'yxatida turuvchi fuqarolarni kasbga yo'naltirish orqali bandligini ta'minlash, ijtimoiy va moddiy yordam ko'rsatish hamda mahallalar infratuzilmasini yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan ishlarni birma-bir ko'zdan kechirishdi. Jumladan Qorako'l tumani davlat soliq inspeksiyasi binosida tuman hokimi tomonidan tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasidagi istiqbolli rejalar va innovatsion loyihalar taqdimoti o'tkazildi. Shuningdek, viloyat 4-chi sektor rahbari Soliq boshqarmasi boshlig'i tomonidan soliqchi tadbirkorga ko'makchi tizimi asosida tashkil etilgan tadbirlar va 4-chi sektorga qarashli hududlarda mahallabay ishlash tizimi asosida olib borilayotgan ishlar xususida ham ma'lumot berildi. Ishchi guruh a'zolari Buxoro shahridagi Ishga marhamat monomarkazida ham bo'lishdi. Markaz faoliyati yaqindan o'rganilib, viloyat terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi mas'ul rahbarlarining uzoq muddatga ketganlarni vatanga qaytarish, ularning bandligini ta'minlash, probatsiya xizmatlarining nazorati ostida turuvchi shaxslarni kasbiy o'qitish va ish bilan ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan tadbirlar to'g'risida hisobotlar eshitildi. Buxoro viloyati bojxona boshqarmasida bo'lgan ishchi guruh a'zolari tizimda amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligi, ko'rsatkichlar hamda mavjud muammolarni ham birma-bir tahlil qilishdi.
Shuningdek, ichki ishlar vazirining o'rinbosari viloyat ichki ishlar hamda tuman mutasaddilari bilan birgalikda Peshku tumanida ham bo'lib, ichki ishlar bo'limining yangi binosi va unda xodimlar hamda aholi uchun yaratilgan qulaylik va shart-sharoitlar bilan ham tanishishdi. İşçi guruh o'rganishlarining 3-kuni Buxoro davlat universitetida bo'lib o'tgan uchrashuv bilan boshlandi. Tadbir yoshlar o'rtasida jinoyat va huquq buzarliklarini oldini olish, uyushmagan yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni yurtga sadoqat, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash kabi masalalarga bag'ishlandi. Muloqotda oliy ta'lim muassasalari talaba yoshlari, ta'lim maskanlari mehnat jamoalarining faollari, viloyatning yoshlar masalalari bo'yicha davlat hamda jamoat tashkilotlari rahbarlari, turli millatlar milliy madaniy markazlari mas'ullari ishtirok etishdi. Unda tegishli mas'ullarning viloyatda mahallabay tizimi asosida aholi, ayniqsa xotin-qizlar va uyushmagan yoshlar bandligiga ko'maklashish, kambag'allikni qisqartirish borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar yuzasidan axborotlar tinglandi. Kunning ikkinchi yarmida Buxoro viloyati huquq tartibot organlari va boshqa kuch tuzilmalarining hamkorligidagi amaliy o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazildi. Favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda jamoat tartibi hamda xavfsizligiga bir maromdagi ijtimoiy siyosiy hayotga to'g'ridan-to'g'ri rahna solinganda kuch tuzilmalarining birgalikdagi xatti-harakatlari sinovdan o'tkazildi. Umumiy aytganda bosh prokuror o'rinbosari hamda ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi idoralar aro respublika ishchi guruhi Buxoro viloyatida tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, ko'p millatli xalqimizning aql-inoq yashashlari uchun zaruriy sharoitlarni yaratish, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, fuqarolarning bandligini ta'minlash orqali aholi turmush farovonligini oshirish hamda mavjud muammolarni bartaraf etishga qaratilgan faoliyatini o'rgandi. Mazkur o'rganish natijalari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, bir qator vazirliklar, Buxoro viloyatidagi boshqarma va tashkilotlar, mudofa hamda huquq tartibot organlari, oliy o'quv yurtlari mas'ullari ishtirokida muhokama qilindi. Tahliliy tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Azizbek Ikromov so'zga chiqib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan axborotini o'qib eshittirdi. Jumladan, hududlarda aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash, toza ichimlik suviga bo'lgan talabni qondirish, ichki yo'llar ta'miri bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarda sustkashlikka yo'l qo'yilganligi qayd etildi. Fuqarolar, ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash, ularni har tomonlama qulay ish o'rinlariga joylashtirish masalasida ham talaygina muammolar borligi ta'kidlandi. Yig'ilish davomida viloyat aholisining kayfiyatiga, jamoat xavfsizligiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi muammo va masalalarni o'z vaqtida ijobiy yechim topishi kerakligi yuzasidan mas'ullarga topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Belgilangan chora-tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirmagan yoki ijrosida sustkashlikka yo'l qo'ygan bir qator rahbar xodimlarga jazo choralari ko'rilishi ta'kidlab o'tildi. Kelgusida aniqlangan kamchiliklar takrorlanmasligi, aholining tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash, ularni ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan muammo va murojaatlarni o'z vaqtida ijobiy hal etish lozimligi yuzasidan aniq chora-tadbirlar hamda yo'l xaritalari belgilab olindi. Shu bilan respublika ishchi guruhining Buxoro viloyatidagi o'rganishlari o'z nihoyasiga yetdi.